Oshxonada yog' hididan nima qutqaradi? Albatta, dudbo'ron. Keling, hozir 30 soniya ichida sizlarga nima uchun yangi Artel 1560 Touch dudbo'roni kerakligini tushuntirib beraman. U zamonaviy dizayn va mustahkam metall korpusga ega bo'lib, rangli tablo bilan ham jihozlangan. Tortish quvvati soatiga 700 kub metrni tashkil etadi. Bu esa oshxonadagi hid va tutunlardan tez va samarali xalos bo'lishga imkon beradi. O'rnatilgan ikkita bafl filtrlari esa yog' va hidlarni ushlab qolib, oson tozalanadi. Tugmalarsiz sensorli boshqaruv paneli nafaqat qulay, balki dudbo'ron ustini tezda tozalab, hech qanday dog' qolmasligini ham ta'minlaydi. Asosiysi, bu ishorali boshqaruv. Qo'lingiz kir bo'lganida tortish tezligini bemalol oddiy qo'l harakatlari orqali ham boshqarishingiz mumkin. Artel 1560 Touch dudbo'roni bilan oshxonangizda toza havo va maksimal qulaylik yarating. Artel ishonchli va barakali.